رسول الله صلى الله عليه وسلم نِ برك لَرَ. عبد العزيز بسم الله الرحمن الرحيم. bizlarni zulmatdan nurga olib chiqish uchun payg'ambar yuborib to'g'ri yo'lga boshlagan alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin hayotlari yurish turishlari barchamizga namuna bo'lgan tunlari kunduzdek nurafshon yo'lni ko'rsatib bergan bashariyat sayidi muhammad alayhissalomga salotu salomlar bo'lsin payg'ambarimiz sollalohu alayhi vasallamning siyratlari sunnatlari hamda barcha holatlarini rivoyat qilib qoldirib ketgan sahobalarga ahli bayt va salafi solihlarga ollohning roziligi bo'lsin islom dini kelgach insoniyat bilan birga butun olam zulmatdan nurga chiqdi tobora cho'kib ketayotgan va batamom g'arq bo'lishiga oz qolgan go'zal axloqlar va ijtimoiy odoblar qutqarildi qayta tiklandi aslida bu ishlarning barchasini yagona Allohga suyangan bir inson qilgan edi bu zot suyukli payg'ambarimiz muhammad mustafo sollallohu alayhi va sallam edilar u zot nubuvvatning ilk kunlarida go'zal axloqlarni mukammal qilish uchun yuborildim deb baralla aytdilar aslida bu go'zal axloqlar nubuvatdan oldin ham bor edi chunki alloh taolo odamlar orasidan o'z elchilarini tanlab olib ular orqali insoniyatni tubanlikdan zalolatdan va yomon axloqlardan ma'naviy tozalab turadi ammo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan o'zlaridan oldingi payg'ambar iso alayhissalom oralaridagi uzilish 6 asrga cho'zilganligi sabab go'zal axloq degan birikma odamlar so'z boyligidan kun sayin yo'qolib borayotgan edi ilohiy vahiy yerdan uzilib qolgani bois odamlar tug'yonga ketgan zino o'g'rilik aroqxo'rlik birovning haqiga xiyonat qilish ribo va boshqa gunohlar sababli dunyoni zulmat qoplagan odamzod gapirish u yoqda tursin o'ylasa yoqasini ushlaydigan gunohlar avj olgan edi yosh qizchalarni tirikday ko'mish arablarda odat tusiga aylanib bo'lgan ayollarga zulm qilish o'zining eng yuqori cho'qqisiga chiqqandi ota o'lgach ona ham boshqa matolar qatorida meros sifatida farzandga o'tardi bola o'z onasini xohlasa cho'ridek ishlatar xohlasa sotib yuborardi o'g'rilik avj olib to'g'ri yashagan inson malomat qilinar birovlarning molini zulm va bosqinchilik yo'li bilan o'zlashtirgan kimsalar obro'li hisoblanardi yetim yesirlarning holidan hech kim xabar olmay beva bechoralar hayvondanda battar xorlikda yashashga mahkum etilgandi xullas garchi quyosh yoritib turgan bo'lsada dunyo zimziyo edi <alternatif> nabiy sollallohu alayhi vasallam ma'naviy so'nib borayotgan bashariyatni hidoyat va ma'naviyat suvlari bilan sug'orib hayotga qaytardilar odamlar orasidan yo'q bo'lib ketayozgan go'zal axloqlar birodarlik va mehr oqibat urug'larini ekib qayta undirdilar ularni 23 yil ichida parvarishlab qiyomatga qadar aslo yo'q bo'lib ketmaydigan darajada mustahkam o'rnatib ketdilar insoniyat payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shafoatlari bilan dunyo torligidan uning kengligiga zulmidan adolatiga shak va gumondan ishonchga noumidlikdan saodatli kelajakka jaholatdan ma'rifatga yo'qlikdan kengchilikka chiqdi butun insoniyat xususan musulmonlar bu zotning oldilarida qarzdor bo'lib qoldi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tarixlarini o'qib chiqqan insofli g'arb olimlari garchi musulmon bo'lishmasa-da, u zotning bashariyatga taqdim qilgan ulkan xizmatlarini tan olishdi ingliz yozuvchisi dramaturg nobel mukofoti sohibi jorj bernard payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqlarida shunday degan edi agar muhammad payg'ambar tirik bo'lganida bizning hayotiy muammolarimizni bir piyola qahva ustida hal qilgan bo'lardi Dar haqiqat. hozirgi kunda biz yo'l yo'liqayotgan ko'plab muammolar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganish ergashish hamda namuna qilib olish orqali yechim topadi zero alloh taolo qur'oni karimda bandalarini u zotga ergashishga chaqirib batahqiq sizlar uchun ollohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lganlar uchun va ollohni ko'p zikr qilganlar uchun rasulullohda go'zal o'rnak bor edi degan mana shularni inobatga olib ollohdan yordam so'ragan holda nabiy sollallohu alayhi vasallamning bir kunlik hayotlarini yoritib beruvchi ushbu mo'jaz kitobni yozishga kirishildi unda imkon qadar ishonchli manbalarga suyangan holda rasululloh sollallohu alayhi va sallamning kunlik amallari yoratildi garchi u zotning hayotlaridagi barcha kunlar kitobda aytilgani tartibda bir xil yo'sinda o'tmagan bo'lsa-da, muarrihlar aksar holda shu tartibda bo'lganiga ittifoq qilishgan Alloh bu yerda keltirilgan ma'lumotlarni barchamizga manfaatli aylasin dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan ota onamiz va ilm ma'rifatni o'rgatgan ustozlarimizdan o'zi rozi bo'lsin rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari abdulaziz usmon